Dasturimiz davom etadi. Navoiyda oliy ta'lim muassasasini tamomlab, ishga joylashmoqchi bo'lgan yigit firibgarga aldanib qoldi. Gap shundaki, keksa yoshdagi fuqaro ushbu yigitni ichki ishlar organi tizimiga ishga olib kirib qo'yishni va'da qilib, buning evaziga undan 25 million so'm talab qilgan. Muxbirimiz Shiringul Asoyeva voqeaning to'liq tafsilotlari haqida so'z yuritadi. Ichki ishlar organiga ishga kirish 25 million so'mga baholandi. Bu mingtalik pullarda haqi. Qarang, seriya raqamlari ko'rsatildi. Haqi 380 92 57. Prezident buni degan yo'q. Qiziltepalik 1995-yilda tug'ilgan yigit oliy ta'limni tugatgach, Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ishga kirishni maqsad qiladi. Eng avval qanday yo'l tutishni bilmagan yigitga germanalik 64 yoshli firibgar fuqaro duch kelgan. U yosh o'g'longa ichki ishlar organlarida yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlari borligini va ushbu tanishlar orqali uni sohaga ishga kiritib qo'yishi mumkinligini aytgan. Ammo yumushi evaziga 25 million so'm miqdoridagi pullar berilishi kerakligini ham ta'kidlagan. Firibgarning nayrangi uzoqqa bormadi. 1000 dona 5000 so'mlik hamda 500 dona 10000 so'mlik ko'piradi. Ular tanlama asosida seriya raqamlari bayon qilindi. Ichki ishlar vazirligi, shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limi xodimlarining tezkor tadbirida uddaburon gumonlanuvchining kirdikorlari fosh etilib, pora tariqasida olayotgan mablag'ning bir qismi, ya'ni 10 million so'm pul daliliy ashyo sifatida rasmiylashtirib olindi. Gumonlanuvchi germanalik ushbu fuqaro ilgari ham sudning qora kursiga 3 marotaba o'tirganiga qaramasdan o'ziga tegishli xulosa chiqarmadi. Ya'ni o'sha firibgarlik jinoyatini yana qayta amalga oshirdi. Olib borilgan tezkor tadbir davomida albatta uning jinoyatlari fosh etildi. Lekin bir narsani unutmasligimiz lozim. Bugun fuqarolarimizni mana shunday holatga tushishiga eng avvalo ularni soddaligi, ishonuvchanligi, qolaversa o'z haq-huquqini to'g'ri to'la anglamaganligi, huquqiy madaniyatining yetishmasligi oqibatida fuqarolarimiz mana shunday firibgarlik qurboniga aylanib qolyapti. Firibgarlik jinoyatini o'ziga kasb qilib olgan fuqaro endi qonun oldida javob beradi. Mazkur holat yuzasidan gumonlanuvchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi tegishli bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shiringul Asoyeva va Sevdiyor Sattorov zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.